Endi azizler yana bir hazır kundagi Ramazon-i Sharifda mana shunday ulug' kunlarda o'tiribmiz-u, lekin mana ro'zasi qabul bo'lmaydiganlar toifalar haqida gapirib o'tdik. Eng katta yomon ishlardan biri Allohning o'z asrasini dilozorlik. Dilozorlik ro'zani qabul bo'lmasligiga sabab dilozorlik. O'sha ishlardan biri kuni kechagina mana qo'shni respublikalarimizda sodir etildi. İki musulmon xalq, biri qirg'iz, biri tojik bir-birini qonun to'kdi. O'q otar qurol bilan otib o'ldirdi, joniga qasd qildi. Balki otayotgan ham roza tutgandir. Balki o'lgan ham roza tutgandir. Qayerdan bilamiz? Kimga kerak shu narsa azizlar? Roza oylarida urush harom qilingan oyda hammani qalbi erib, xatmi Qur'onda ishtirok etib, tinmasdan Alloh, Alloh, Alloh deb turadigan bir fursatda, bir dahada, bir mavsum g'animat lahzalarda İki musulmon xalq bir-biriga o'qotar quroldan o'q otib tursa, bir-birini o'ldirishga tashna bo'lib tursa, shuni musulmon deya olamizmi endi? Nimaga ko'zimiz ochilmaydi? Shu ikkita musulmonni urushchi kimga kerak? Nahotki shunga farosatimiz yetmaydi. Ustozimiz shayx hazratlar aytib beruvdilar. Karikatura degan narsa bor, bilasizlar. Karikatura surat chizadi. O'sha suratda aytayaptilar, ikkita musulmon. Ikkalasi ham ali peshonasiga la ilaha illalloh deb yozib olgan lentani qadab olgan. Libosida ham kerak bo'lsa la ilaha illalloh yozilgan. Ikkalasining qo'lida qurol, bir-biriga qatab urayapti, otayapti, bir-birini nima qilsa qilyapti. Shunda ma'noda tomosha qilib turgan tomoshabin millatlar bor bilsanglar. Nomini aytsam shart emas, hamma biladi ularning kimligini. Shu tomoshabin bo'lib turganlar nima deyapti bir-biriga? Bu ikkalasi hozir qaysi biri g'olib chiqar ekan desa, ikkalasi ham emas, biz g'olib chiqamiz deyapti. Karikatura. Tushunyapsizlarmi nima deyapti burda? Ha, azizlar. Siz bilan men urushsam, ikkalamiz ham g'olib chiqmaymiz. Bizni urushtirayotgan boshqa bir millat yoki bir davlat yoki bir tashkilot g'olib chiqadi. Chunki ikkalamiz urushimiz uning uchun foyda. O'rtamizga nizo soladi. Shuni nahotki qirg'iz bilan tojik birodarlarimiz tushunmayotgan bo'lsa. Nimaga tushunishmaydi? Ha desa biz ulug'miz. Kim ulug'? Inna akramakum indallohi atqakum. Eng ulug' inson Allohning huzurida eng taqvodori bo'ladi. Payg'ambar avlod bo'lmaydimi? Xoshimiydan bo'lmaydimi? Qurayshdan bo'lmaydimi? Taqvosi yo'q ekan. Abu Jahlga o'xshab asl zoda jahannamga bo'lib ketaveradi. Abu Lahabga o'xshab asl zoda jahannamga bo'lib ketaveradi. Halbuki Abu Jahl bilan Abu Lahablar asl zodalar edi. Qurayshning manaman degan urug'laridan edi. Payg'ambarimiz alayhisalomning urug'laridan edi. Lekin jahannamning eng qag'riga tushdi. Hali o'lmasdan turib Tabbat yada Abi Lahab degan suralar tushdi. Agar men urug'man deb kekkiyadigan bo'lsak, nari borsa Abu Lahabcha bo'larsan-da kekkiganingda. Yoki Abu Jahlcha bo'larsan-da, undan ko'ra qora xabash Hazrati Bilolni bo'lganing yaxshi emasmi? Tirikliklarida yo'q, qadamlarining ovozi jannatda eshitilyapti Hazrati Bilolni. Halbuki qop-qora xabash quldan chiqqan bir inson bo'lganlar. Lekin taqvo bilan Allohning rahmatiga sazovor bo'lgan inson bo'lganlar. Nimaga endi qirg'iz bilan tojik bir-birini o'ldirish kerak? Dindosh, qardosh, qo'ni-qo'shni asrlar davomida bir-bir bilan qudanda bo'lib kelgan bir millat bir-bir bilan qon to'kib tursa. Nahotki shuni o'rtaga suyagini tashlab, bir-biringa g'aji deb itdek urushtirayotgan tashkilotlar bor ekanligini ular tushunib yetmaydi. Ichida sotqinlar bor, xoinlar bor. Har doim ham shunaqa xoinlar ish beradi. Shu joyda hozir 1000 ta odam to'planib turgan bo'lsa, Allohning o'z asrasini 10 ta fitnachi bo'lib Allohu akbar palonni qo'yaramiz desa, yoniga yana 10tasi qo'shiladi. Ketchu bilan ahmoqlarcha bir to'da bo'lib ketaveradi o'limga qarab. Hoy, aqlingni ishlatdi. Musulmon odam ziyrak bo'ladi. Ittaqu firasatil mu'minin fa innahu yanzuru bi nurillah. Mu'minning farosatidan saqlaninglar, chunki mu'min Allohning nuri bilan nazar soladi. Mu'minning farosati ishlash kerak. Agar farosat ishlamasa, ahvol og'ir. Alhamdulillah bizning O'zbekistonimiz o'rtaga tushdi. Qo'ni-qo'shnilarning o'rtasini isloh qilish uchun harakat qildilar. Hozir tinchidi. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Mana biz qo'shnilik
vazifasini ado etyapmiz. O'sha birodarlarimiz, dindosh qardoshlarimiz, qo'shnilarimiz ozgina o'ylab ko'rsinlar. Bundan kimga foyda? Qani? Tojikni o'ltirib qirg'iz foyda topadimi? Ko'ngli xotirjam bo'ladimi? Shu bilan men savob ish qildim deya oladimi? Bir tojikni o'ldirib qo'yib Allohning huzuriga borganda shu savolga javob bera oladimi? Yoki bir tojik o'zini qo'shnisi bir qirg'izni o'ldirib qo'yib Allohning huzuriga borganda shunga javob bera oladimi? Dünyadaki en katta cancan çıkarış için boladığın sebeplerden biri bu milletçilik boladı. Şunu bilvariler. Kaçan bolsa düşman milletler ara nizalarını çıkarıp foydalengen. Kandı foydalenedi. İkile Müslüman memleketken kural satadı. Hazreti Tacikistan'ın Kırgızistan astoydu uçke kirişbiyesi kasa. Nereye muhtaç boladı? Kuralge muhtaç boladı. Halbuki Kırgız'da hem Tacik'te hem Dürüstrah bir kural yok. O'zini dindosh qardoshini o'ldirish uchun bitta kofirga boratdi, menga qurol sot dedi. Kofir dedi, mana bu eng zo'r qurol dedi. Sen o'zi bizni unaqamisan dedi. Sen tarafdamiz biz. Ur mana bu qurol bilan dedi. Bu ketadi. Keyin narigi taraf keladi. Aka dedi, bizga ham qurol bering desa, ana u taraf o'zi jihadni oshib ketganini dedi. Qurolni eng zo'rini senga beraman. Mana qurolni zo'r. Ha, senga yarim bahosini beraman, sekin-sekin to'lasang ham mayli. Urun u dedi. Kim foyda ko'ryapti? Qurol sotayotgan. Chunki musulmon mamlakatdan qurol ishlab chiqarmaydi. Yo'q, musulmon mamlakatlarda qurol ishlab chiqarib, qurol savdosini shug'ullanadigan mamlakat yo'q. Hamma qurolni musulmon bo'lmagan mamlakatlar ishlab chiqaradi va ular sotadi. Lekin nimagadir o'zlari hech urushmaydi bir-biri bilan. Hech musulmon bo'lmagan mamlakatda urushmayapti. Faqat musulmonlar urushyapti. Shu darajada biz dinimizni oyoqosti qilamizmi? Alhamdulillah. Hozir mana O'zbekiston o'rtaga tushib, ikkala tarafni isloq qilishga erishdi. Lekin bu bilan tinchlik bo'ldi degani emas. Tezlik bilan o'sha ikkita mamlakatni dindorlari, ahli ilmlari, boshqalar harakatni qilish kerak. Ammo chet eldan turib ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi ahli ilmlar gijgijlashib boshlaydi. Qirg'iziston zo'r, Qirg'izistonni ibrat olish kerak, o'rnak olish kerak, xohlagan paytda prezidentini ag'darib tashlaydi. Xohlagan paytda davlat to'ntarish qiladi. Xohlagan paytda uni qora, xohlagan paytda buni qoradi. Ha, uni o'rniga qirg'iz birodarlarimiz ishlab chiqarishga e'tibor bermaydimi? Uni o'rniga dehqonchilikni qilib, oilasini tashvishini qilmaydimi? Uni o'rniga zavod, fabrikalar qurib, Qirg'izistonning iqtisodiyotini ko'tarmaydimi? Qachongacha musulmon bo'lmagan mamlakatni oziq ovqatiga yoki bitta bolotiga yoki bitta velosipediga muhtoj bo'lib o'tiradi? Afg'onistonni olib qarang mana. Necha yildan beri shu narsa muhtoj. Qoradoridan boshqa narsa ishlab chiqara olmaydi. Hozir qoradorisini boshqalar olib qo'ydi-da. O'sha qoradorisi ham o'ziga qolmadi endi. Uni ham boshqa bir mamlakat olib qo'ydi. Chunki katta biznes, kimgadir kerak. Shunga ehtiyot bo'laylik. Bizlar mamlakatimizda ham janjal chiqarish uchun harakat qilayotgan chet elda turgan vatan xoinlari bor. Vatanini, millatini, dinini sotganlar internetga chiqib olatda vala qiladi. O'zbekistonda unda, O'zbekistonda bunda hammasi qo'y nima desa itoat etib ketaveradi. Ha, chunki bizni Alloh itoat etishga buyurgan. Shuning uchun biz shariatning ahkomiga muvofiq bo'lgan buyruqlarga itoat etamiz. Bu Allohning buyrug'i bu. Itoat etmayman deyotganlar Allohning buyrug'iga nima bo'layapti? Qani qaysi bir baraka topdi? Topolmaydi ham, chunki ular Allohning buyrug'ini oyoq osti qilyapti. Nafsiga ergashib qo'shnisini otib o'ldiryapti. Shaytonga malay bo'lib dindoshini otib o'ldiryapti, joniga qasd qilyapti. Mamlakatlar aro urush bo'lib ketib qolsa, hozir chegarada buzilsa, yana qoradori savdosi kuchayadi. Chunki chegara yo'q. Xohlagan odam sotishni boshlaydi. Qurol-yarog' savdosi kuchayadi. Yana u kimlardir tegirmoniga suv quyiladi. Mana bu narsalarni o'ylaylik azizlar.